Assalomu alaykum qizlajonlar, Sabiy Muslimka kanalimga xush kelibsiz. Qizlajonlar, bugun men sizlarga makiyaj ko'rsatmoqchiman va hijob o'ramini ko'rsatmoqchiman. Bu ro'molim Differenza Officialdan. Qizlajonlar, sizlarga yana bir ajoyib yangiligim bor. Differenza Official saytiga o'tib, ya'ni opisaniyada qoldiraman, shu yerda ham yozib qoldiraman qanday yozilishini. Shu YouTube kanaliga kirib, obuna bo'lib va xohlaganingizcha yurakchalar qoldirishingiz mumkin va qatnashvaman deb qoldirishingiz kerak bo'ladi. Amerika ichidan 5ta ro'mol beriladi va Turkiya ichida 5ta ro'mol tarqatilar ekan butun dunyo deb adashgan ekanman. Xullas, agar kimgadir qiziq bo'lsa, o'ynanglar. Turkiyadagilar va Amerikadagilar obязательно kirib o'ynanglar. Ro'mollar 10ta bo'ladi, opshi. Endi bo'lsa, makiyaj qilishga o'tamiz. Yuzimda hozir hech narsa yo'q. Xullas, hozir men yuzimga tonalik krem suraman. Menda tonalik krem bugun 2 xil bo'ladi. Ya'ni mana bunday tonalik krem, BB krem bilan Huda Beauty. Huda Beauty nimaga ishlataman? Yuzimdagi mana bu nuqsonlarni yopish uchun tonalik krem BB kremi qolgan joylarimga, ya'ni nuqsonlari yo'q joylarga ishlataman. Mix bo'ladi. Kombinirovanniy tonalik krem surish desa ham bo'ladi. Men yuzimdagi mana bularni ketqizishni boshladim. Ya'ni mana bunaqa ko'rasizmi, butlarim ancha toza bo'lib qolgan, ya'ni ketgan. Sulfur maz olinglar qizajonlar, mana shu sulfur maz juda ham yaxshi ekan. Menga buni Kamila Maqsudi kanalida olib boradigan Kamila opam tavsiya qildilar. Sulfur maz bu sirnoya maz ekan. 10% sulfur mazi bor degan, ya'ni sirnoy qanaqadir komponentmi, nima deyiladi uni bilmayman. Uncha dorilarga anaqa farqiga bormayman, lekin bu mana shu sulfur maz menga yordam berdi. 3 kun 4 kun podryad kechasi surib yotdim, ertalabga yuvib tashladim. Rasiyam zo'r ta'sir qildi. Yaqindan ko'rsataman sizlarga. Mana shu narsani surdim. Ichini ko'rinishi mana bunaqa bo'ladi. Chini ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. Yuzimga birinchi bo'lib BB krem suraman. Qo'l yoki kisichka yordamida bo'yab chiqamiz. U grisi bor qizlarga juda ham yaxshi bu tonalik krem, chunki bu tonalik kremning ichida salitsilik kislotasi bor. Mana shu BB kremning ichida. Endi Huda Beauty tonalik kremini surtaman. Huda Beauty tonalik kremini farqi nimada originalidan? Originalning orqasida mana bunaqa yozuvlar bo'ladi. Va mana bu yerda ko'rsam, qopqoqchani rasmi bor. Mana shu qopqoqchani rasmi bo'lishi kerak. Original narsalarda shunaqa narsa bo'ladi. Ochilganidan keyin, ishlatishni boshlagandan keyin shu qopqoqchaga qarab oyini sanasangiz bo'ladi. Ochilgan oy ochilgandan keyin necha yil ishlatish mumkin yoki necha oy ishlatish mumkin yozadi. Bu yerda 18 mi yozilgan, ya'ni 18 oy degani months. Oy degani inglizchasiga months degani. O'sha months yozilgan bo'lishi shart bo'ladi. Shunda originali bo'ladi va rangi latte n yozilgan, 300N, latte 300N. Original kosmetika Huda Beauty'lada chotki yoziladi va orqasida made in Italy. Italiyada ishlab chiqarilgan deb yozilishi shart. Italyanski chunki bu kosmetika. Hozir bundan ozgina olamiz. Mana bir ozginacha oldim. Va o'sha ozginasi qaranglar qanaqa plotniy yopotdi. Juda ham plotniy tonalik krem bu. Hamma yuzdagi nuqsonlarni, dog'larni yopadi, shu yuzdagi sepkillar, dog'lar, ugrilar, hamma любой narsani yopib tashlaydi bu tonalik krem. O'zi original narxi keyin 40 ming so'm, 50 ming so'm emas, 43 dollar turadi. Dollarda turadi, 43 dollar. Agar arzon narxda sotsa, значит, u original emas, replika ham
bo'lmaydi, boshqa ham. Original bo'lishi kerak va krishkasi matovay bo'ladi. Mana ko'rasizmi? Matovay lakirovani emas, matovay bo'ladi krishkasi. Shuning uchun ham mening yuzimda ko'p tonalli kremlar juda ham tiniq va nuqsonsiz ko'rinadi. Endi sponj, ho'llangan sponj bilan yuzni tonallisini lishnisini olib, ya'ni mamda urganda tonalli kremlar yaxshi yotadi. Ana endi men Revlon kompaniyasining blurring powder deb nomlangan pudrasini ishlataman. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, flur pudrasini tavsiya qilaman yoki Pupan. Juda ham yaxshi. Balkin boshqa brendlar ham bor, lekin men O'zbekistonda qaysi brendda borligini bilmayman. Va yaxshilab kesishgan har tomonidan tekizib olib va mana bunaqa yer tartiblar bilan pudrani suqamiz. Ни в коем случае шкаламимиз, пудрамиз платформы, чунки тональный крем сидит в орады джойдан, ва сызны тональный крем сидит в орады джойдан. Орген магенден кеншу екен. Чанкап қалдым. Жвачка мамбор. Ванючка. Revolution компаниясының хайлайтерін ішетімін. Любой компанияның хайлайтерін ішетсеңіз болады. Лекен ең зор хайлайтер мен үшін Анастасия Беверли Хиллз ва Revolution болды. Шуп айт кетен. Ва Iconic. Iconic енді житки. Житкені қанақа луклады ішетсе болады. Qishki sezonda, bahoriy, kuzgi sezonlarda ishlatsa bo'ladi. Yozgi sezonlarda mana bular yaxshiroq, chunki bular jirtki emas. Kutib olamiz. Svejost beradi. Qoshni tagiga surtamiz. Quyosh jon bo'lib qoldim. Bronzer suramiz. Bronzerga Too Faced firmasini mana bunday ajoyib, g'aroyib, juda ham shirin, hidli bronzerini ishlatamiz. Bronzer menga juda ham kerak, busiz bo'lmaydi, chunki o'lik bashara bo'lib qoladi. Bronzer obязательно surtish kerak. Rumyanani har doim ham surtish surtishmiz. Nima bo'ldi menga? Rumyanani umuman surtmasa ham bo'ladi, faqat bronzer bilan yakunlasa ham bo'ladi. Rumyani qachonki vecherniy makiyajlar bo'lsa surtiladi. Uni ham endi bir stiliga bog'liq. Nimagadir bugun unaqa yaxshi gapira olmayman. Mana endi burun atrofiga surtamiz. Burun atrofiga ham chiroyli qilib burunni ingichkalashtiramiz. Iloji boricha burni kattalar, mana bu yeri chiqib qolganlar, iltimos umuman mana bu tomongacha surmanglar bronzerni va highlighterni. Highlighter bu yerga emas, uchiga surtinglar va bronzerni ham uchiga ingichkalashtirib faqat mana bu yerigacha olib kelishinglar mumkin. Ja mana bu yergacha chiqarmanglar. Menga o'xshagan puchukchalar mumkin. Endi qoshimni bo'yayman. Qoshimni mana bu ten bilan bo'yayman, ya'ni koричневый ten, malla rangli. Qancha koричневый teningiz ochroq bo'lsa, yoki seri rang bo'lsa, och seri qoraga yaqin seri ranglar bo'ladi-yu. O'shanaqa ranglar bo'lsa, nur ustiga alo nur bo'ladi, chunki qoshga juda ham yaqin bo'ladi uni rangi. Istesini qoshga juda ham yaqin rang bo'ladi demoqchiman. Qosh hammada ikki xil bo'ladi. Bir xil chizgan bilan baribir ikki xil ko'rinadi, chunki qosh misol mening ko'zim ikkalasi ham bir xil emas. Bunisi qanaqadir kichkinaroq, bunisi kattaroq. Baribir farqlanadi. Shuning uchun qosh ham ko'z ham hech qachon bir xil chiqmaydi. Ozgina farqliroq bo'ladi. O'shaning uchun bu narsadan siqilib, voy bir xil chiqmadi, bu narsalar deb o'tirmanglar. Bo'yaninglar va vsyo. Qolganiga ahamiyat bermanglar. Qosh uchun gel surtamiz.
uyqum kelib qoldi. Okay. Two Faced firmasini mana bunday ajoyib nimadi? Teni bor. Shu tenidan ishlataman bugun. Va shu tenini molochniy rangini olamiz. Va bo'yimiz. Ko'rasizlar, molochniy rangi ham juda ham nasishinli molochniy rang. Tezda o'zini kuchini ko'rsatadi. Mana bu rangidan ishlataman. Ya'ni bu rangni oti Fancy Dad deb nomlangan. Grязный розовый shunaqa rang. O'zbekchasiga nima deb atalishini bilmayman. Mana bu oranjli rangdan surtamiz. Oranjlini kir rangli hisob rangli hisoblanadi. Oranjlidan surtishni boshlaymiz. Mana bu diamond degan rangdan surtaman. Kesishga olmayapti. Qo'l bilan surtib qolaman. Shine like a diamond. Olmos bo'lamiz. Olmos. Barmoqlar bilan juda ham nejni surtish kerak bo'ladi, chunki zarni shunaqa yoyib-yoyib nuqta-nuqta qilib surtish kerak bo'ladi zarni. Bo'lmasa, xunuk yotib qoladi va zarni keyin olib tashlash juda ham qiyin. Mana bunaqa qora mattivoy teng bilan surtamiz. Mana bu yeriga yaqinlashtirib tomoniga va endi mana bu kesichka boshda surgan shu rangni olamiz. Ya'ni oranjviy emas, birinchi surtilmagan to'q rang. Розовый, грязный розовый. O'sha bilan mana bu yerini qorasini mayinlashtiramiz, nejniylashtiramiz, чтоб qora neyronni yotgan joylari tekislanib ketsin deb. Endi highlighter bilan ingichka kesichka, uch ingichka bo'lishi shart. Shunaqa kesichka bilan ko'zlarni oldini, ikki oldini bo'yab olamiz. Zarlarga tegib ketmaslik kerak va qora ten bilan kichikroq kesichka yordamida yanada pastki tomoniga mat va qora ten bo'lishi shart, shimmer emas. Shimmer degan ya'ni yaltiroqlari bor, yog'liroq sifat shunaqa tenlar bo'ladi. Unaqa tenlar juda ham ko'p. Unaqa bizga keragi yo'q. Yana da nasishimiz beramiz. Va oranjli ten bilan uni bu yerlariga ko'zni surtib chiqamiz. Yanada interesli bo'ladi. Va ana shu kesichka bilan davom ettiramiz. Tepasiga qaratib o'tkazamiz, o'tkazamiz. Patvodkaga navbat. Ana endi ko'zlarimizni pastki qismini qora ten bilan bo'yaymiz va mana shu oranjli ten bilan bo'yaymiz. Dobrinki qilib bo'yaymiz, pastki cho'n tushirib bo'yaymiz. Acha ko'z chizig'idan bu qolish shart emas. Highlighter surgan kesichkamizni olamiz, ingichka kesichkamizni va highlighterni pastki qismiga yashlab surtamiz va shu kesichka bilan ozginachqazamiz. Kipriklarimizni bo'yab olamiz. Menda Maybelline New York mana bu tush shunaqangi zo'r tush ekan. Agar kimda kim bilmagan bo'lsa, juda ko'pchilik ishlatadi bundan. Men yaqinda bildim bu tush haqida. Afsuski, boshqa tushlarim pufsa suvga aylandi. Nimaga tush surmayman? Sababi bor. Kipriklarimiz hozir ten surtildi va tenlar bilan kirlanib qoldi usti, ya'ni shunaqa deb atab qo'ya qolaylik. Kipriklarni yotqizib qo'yish kerak, tepaga ko'tarmang. Yotqizib qo'yish kerak, chunki
kiprik yapıştırganda shunaqa qilinadi. Kiprik yapıştıruvchilarga vobshe-da tushni keragi ham yo'q. Ancha super tush izlab yurishi shart emas demoqchiman. Lekin allergiyasi bo'lmaganlarga, ya'ni allergiyasi borlarga tavsiya qilamanki, prosta tush qo'lingizni ho'llangan holatda kipriklaringizni tozalab yuborishingiz, lekin baribir u yorug'da ko'rinadi. Shuning uchun baribir tush qo'yib qo'yishingiz kerak. Hozir ozgina kutamiz. Tush qo'yganimdan keyin qurishini kutishimiz kerak. Ungacha pastki tomonini bo'yab turaman. Jadi kompaniyasini pomadasidan surtib turaman. Buni rangi nomeri, rangi nomeri 110 ekan. Kimda labini atrofida kontri bo'lsa, ya'ni mankiga o'xshab men bu atrofi bo'rtib turgan bo'lsa, unda yoki o'sha chiziqdan chizilsin. Agar formasi chiroyli bo'lsa, agar uncha chiroyli bo'lmasa, ya'ni chiroyli bo'ladi. Konechno, bunaqa lablarning usti kontri bor, lablarning usti. Uni kattaroq qilib ko'rsatishini xolasa, chizuvdan tashqarida chizish kerak. Keyin labni chizib olgandan keyin arastu shoyt qilish kerak, yedirish kerak. Va lab bo'yog'i surtiladi. Kistichka yordamida uyg'unlashtiramiz. Konturgacha, mana bu chizig'igacha, koreshnoy chiziqqacha chiqarmaymiz. O'sha joygacha переход qilamiz. Qalamli highlighter bilan, ya'ni konsiler bilan atrofini chizib chiqamiz. Lishnisini oladi bu. Va boshqa toza kesichka bilan yediramiz. Endi kiprikni yopishtiramiz. Ro'mol ko'rinishi mana bunaqa 4 burchakli ro'mol, 3 burchak, 2 qavat qilsanglar 3 burchak bo'ladi. Menga bu ro'mol juda yoqdi. Hosilaga qanaqa o'rashimni ko'rsatmoqchiman. To'lag'ich yoki bo'lmasa mana bunga o'xshash igolkacha bilan mana bunda o'tkazib, bitta o'tkazamiz, shuni to'g'ri orqaga qaytarib, yana bitta o'tkazib olamiz. Xotira bo'lsa sizlarni bo'yningizga taqinchoq taqamiz ustidan. Любой taqinchoq bo'lsa ham bo'ladi, juda ham chiroyli taqinchoq bo'lishi kerak. Va o'tkazib ozgina orqalardan chiqarish kerak. Bu taqinchoq uncha ko'rinmayapti. Maslahatim qalinroq taqinglar. Ozgina chiqarish kerak. Bugungi videoyim sizlarga yoqqan bo'lsa, qizlachonlar like bosinglar, obuna bo'linglar. Обязательно Difference Official Turkey deb yozilgan kanalga obuna bo'lib, sirzechkada, ya'ni yurakchalar qoldiringlar va qatnashmoqman deb yozinglar. Sabi Muslimkadan keldim, giveaway'da qatnashmoqman deb yozinglar. Chunki bilishimiz kerak nechta odam qatnashayotganini. Qizlajonlar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, omon bo'linglar. Shu video tagida ham qatnashayman deb yozinglar va uni kanalda ham qatnashayman deb yozinglar. Obязательно. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Xayr.